Super uz.com taqdim etadi. Ey nichig-nichig, ahvoling yaxshimi? Nichig-nichig, ishlaring jonlimi? Bormisan bir ko'rinmaysan hecham, ko'rinmasang o'tmaydi har kecham. Nichig-nichig, ahvoling yaxshimi? Nichig-nichig, ishlaring jonlimi? Bormisan bir ko'rinmaysan hecham, ko'rinmasang o'tmaydi har kecham, ko'rinmasang o'tmaydi har kecham. Yuragim mana Aisha Aisha, keragim mana Aisha Aisha, hayotim mana Aisha Aisha, qiynamam mana qo'ysa qo'ysa. Yuragim mana Aisha Aisha, keragim mana Aisha Aisha, hayotim mana Aisha Aisha, qiynamam mana qo'ysa qo'ysa. Super uz.com. Birinchi sifatli.